Qanday qilib ajinlardan qutulish va terini yoshartirish mumkin? Umuman, nima uchun bunday muammolar paydo bo'ladi? Va nima uchun teri turli odamlarda yoshligini turli yo'llar bilan saqlaydi? Bugun biz terining holatiga ta'sir qiluvchi barcha omillar haqida gaplashamiz. Shuningdek, uni yoshartirish uchun juda oddiy va samarali retseptni taqdim etamiz. Demak, teri bizning himoyachi. Ko'pincha tananing salomatligi haqida gapirganda odamlar terining roli haqida unutishadi. Aniqrog'i, ular teri ichki organlar kabi muhim emas va unga faqat kosmetik ta'sirga erishish uchun g'amxo'rlik qilish kerak deya hisoblashadi. Biroq amaliyotda teri juda ko'p funksiyalarni bajaradi. Birinchidan, organizmni tashqi ta'sirlardan himoya qiladi. Aynan terida ultrabinafsha nurlanishning, havo va suvda erigan kimyoviy elementlarning, shuningdek turli xil mexanik ta'sirlarning asosiy ulushi to'planadi. Inson tanasining boshqa to'qimalari singari teri hujayralari ham asta-sekin qariy boshlaydi. Bu jarayon yoshlikdan boshlanadi, lekin uzoq vaqt davomida tashqi ko'rinishda ko'rinmas bo'lib turadi. Bu qarama-qarshi jarayon terining yangilanishi bilan bog'liq. Uning hujayralarining yangilanishi hech qachon to'xtamaydi. Shuning uchun eski o'lik teri zarralari doimo ko'chib tushadi va ularning ostida yangi yosh hujayralar paydo bo'ladi. Nima uchun unda teri yillar davomida xiralashadi va ajin tushadi? Tanadagi barcha jarayonlar singari teri hujayralarining yangilanishi vaqt o'tishi bilan sekinlashadi va bu sezilarli darajada bo'lib qoladi. Ammo ba'zi odamlarda hattoki qarilikda ham nisbatan kamroq ajinlar bo'lsa, boshqalarda esa butun yuz va qo'llarida bo'ladi. O'z navbatida savol tug'iladi: nima uchun bunday bo'ladi? Bunga sabab terining qarish omillari. Bu savolga javobni genetikada ham, insonning turmush tarzida ham topish mumkin. Teri holati asosan irsiyat bilan belgilanadi. Bolalikdanoq buning farqini sezish mumkin. Ba'zi bolalar silliq teriga ega va deyarli husnbuzarlar bo'lmaydi. Boshqalarida esa husnbuzarlar jiddiy muammoga aylanadi. Teri holatiga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan tananing global jarayonlariga qo'shimcha ravishda bunday farqlarning asosiy omili, ya'ni yog' bezlarining ishi hisoblanadi. Ba'zi odamlarda ular sezilarli darajada ko'proq yog' ishlab chiqaradi. Biroq tabiat sizga ideal teri in'om etmagan bo'lsa, xafa bo'lmang. Ko'p narsa turmush tarziga bog'liq. Birinchidan, ovqatlanishga. Balanssiz ovqatlanish bir qator mikroelementlar va vitaminlar yetishmasligiga olib keladi. Ayniqsa kollagen va E vitamini. Ularsiz teri quriydi va tezroq qariydi. Bunda dieta ham muhim rol o'ynaydi. Har qanday nosog'lom ovqatlanish cheklovlari teri holatining yomonlashuviga olib keladi. Ayniqsa radikal dietalar bilan oziqlantiruvchi elementlarning yetishmasligi terining oqarib ketishiga va husnidan ketishiga olib kelishi mumkin. Ikkinchidan, albatta, teri yomon odatlardan aziyat chekadi. Tanani zaharlaydigan har qanday kimyoviy moddalar terida o'z izini qoldiradi. Uchinchidan esa bu stress. Asab tizimining butun tanaga ta'sir qilishi haqidagi bayonotlar mutlaqo asosli sanaladi. Agar siz doimo asabiy bo'lsangiz va vaqtida uxlamasangiz, bu ko'z ostidagi qoplarga, terining rangi oqarib ketishiga hamda ajin tushishiga olib keladi. 4-chi omil – jismoniy faollik. Bu nafaqat mushaklar yoki bo'g'inlar salomatligi uchun emas, balki tanamizning barcha tizimlariga jismoniy faollik va toza havo kerak. Bundan tashqari, sog'lom teri D vitaminining normal darajasini talab qiladi va uning ishlab chiqarilishi to'g'ridan-to'g'ri odam oladigan quyosh nuri miqdorlariga bog'liq. Albatta, barchani bir savol qiziqtiradi: ajinlardan qanday xalos bo'lish mumkin? Terini yoshartirish uchun kosmetika sanoati juda ko'p miqdordagi kremlar va skrablarni taklif qiladi. Aslida ularning barchasi ikkita vazifani bajaradi: o'lik terini olib tashlash va yosh hujayralarni namlantirish. Buning natijasida teri yosh va sog'lom ko'rinadi. Ammo shunga o'xshash effektga har bir uyda mavjud bo'lgan ancha sodda va arzon vositalar bilan erishish ham mumkin. Buning uchun iste'mol sodasi va shampundan niqob tayyorlash kerak. Soda bu holda antiseptik va skrab rolini o'ynaydi. Terini yaxshilab tozalash va ayni paytda uni namlash uchun gel yoki shampun kerak bo'ladi.
Burosh qoshiq soda va bir xil miqdordagi har qanday shampun yoki gel oling. Ingredientlarni yaxshilab aralashtiring va teriga surting. Niqobni butun yuz va qo'llarga sekin surting. Keyin uni ko'p miqdorda suv bilan yuvib tashlang. Avval issiq suv bilan yuving, bu teri teshiklarini kengaytiradi va niqob ularni yaxshiroq tozalaydi. Ushbu niqobni ishlatgandan bir hafta o'tgach, terining silliq, tekis va yoshroq bo'lganini sezishingiz mumkin. Niqobdan to'pig'ingizda ham foydalanishingiz mumkin, ammo bu holda o'lik terini yumshatish uchun birinchi navbatda oyoqlaringizni bog'lashingiz kerak. Siz yuz va qo'llaringiz terisi uchun qanday g'amxo'rlik qilasiz? Sinalgan retseptlar bilan albatta bo'lishing. Video borasida esa o'z fikringizni bildirib qoldiring. Salomatlik va uzoq umr ko'rish haqidagi videolarini o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying.